Sizlarga Qozog'istondan jumlalar Uzun yomoni bo'ladi hozir aka. Jurojada aka qurilishda. Kia Kamish mashinasi muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Rahmat. Hamma omadini bersin. Hammaga nasib qilsin xudo oldidagi sizlarga. Albatta, akalar sizlarga ham nasib qilsin. Assalomu alaykum milliy sho'x obunachilari, hammalarga. Mana biz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Sultonobod shaharchasidan shu milliy sho'da 27-turidan bittagina bilet olib, shu Glavniy priz asosiy sovrin Kia K5 avtomobilini yutib oldik. Bilet olganlarga, pul tashlaganlarga hammaga rahmat. O'ynanglar, yutinglar. Haqiqatan ekan mana kech bo'lishiga qaramasdan yetkazib olib berishdi. Tashkilotchilarga ham rahmat kattakon. Hammalariga, obunachilarga ham shu bergan pullarga, olgan biletlarga rozi bo'lsin. O'ynanglar, yutinglar. Milliy sho'x zo'r. Haqiqatan Xudoyim mana o'g'limiz orqali mashina yutib oldik. Milliy sho'x haqiqatan yaram o'ynanglar. Xudo xolasa yutasizlar. Milliy sho'ni mana shu o'yinda tashkil qilganlar, mana shu xonadonimizga tashrif buyurgan mehmonlar, hammanglar xush kelibsizlar. Mana o'g'lim mana shu o'yinda o'ynagan ekan, biz pul o'tkazayotganini ham bilmadik. Bir kuni kechasi kelinim chiqib o'g'lingiz mashina yutib oldi dedi. Shundan keyin bitta ham qulamadik. Bizga o'xshagan muxlislar ko'paysin, obunachilar ko'paysin. Milliy sho'ga rahmat. Mana bolalarni, musofir yigitlarni ko'pini mashinalik qilib qo'ydilar, avtoulovlik qilib qo'ydilar. Rahmat. Tanjoninglar sog' bo'lsin, mehnatinglar rohatini ko'ringlar. Kelgan yo'llaringlarga rozi bo'linglar. Mana haqiqat ekan, kechqurun bo'lib qolsa ham olib kelib berishdi. Rahmat sizlarga bolalarim. Haqiqatan o'ynay